Oh, mazza qilib uxlabdi o'zim. Ertalab bo'libdi, obunachilar. Video запись yo'q ekan. Hammaga salom, obunachilar. Bugun biz nima qilishimni ham bilmayapman. Shunga birinchi cho'milib olay. Mazza. Hop, qo'shnim. Mana bu nima bo'ldi yana? Kublarmi? Foto. Obunachilar. Holat. Mana obunachilar, o'ng kameradan qaraganda qanday tuyularkan bu. Voy, Miran turibdi, aytdi. Voy, manimcha bu yerda qutqarmasak bo'lmaydi. Axir kublar nahotki qishlog'imda kamida. Obunachilar, bu rostdan ham jiddiy masala. Men hali ham o'zimning uyimdaman. Hozirda men bir mod qo'shganman. U mod kamera modi. Boshqarishim ancha qiyin ekan. Hop, mana obunachilar ko'rib turishinglar mumkin. Hop, obunachilar, men uyimdan chiqdim. Qani unda ketdi-yu. Bu moblarni o'ldirib, bu laboratoriyadan qochib, zombilar yo'q. Qishlog'im qani? Obunachilar, qishloq topib keyin sizlarga xabar beraman. Mana obunachilar, qishloq topgungacha bir soat vaqtim ketdi. Rosa qiynaldim o'zi ham. Mayli, endi mana shu ifloslarni o'ldirmasam bo'lmaydi. Laboratoriyadan lekin yo'q qochdi. Wow, bu menga kerak. Umrim bino bo'lib bunday aslahalar kiymayaptim obunachilar. Hatto mana qanaqa mana bu qilichligini bilaman, lekin kitoblarda o'qiganman. Zo'r qilib ekanman. Qani men kuchliman. Gladiatorman. Balki xohlaganimga javob. Birga bir. Yo'q! Iflos zombicha. Voy, bular nima yonmayapti? O'zi bular qanday yondi hozir? Men qilichim yo'qmerdi-ku. Hop, sekin chekkalab. Voy, babi ko'rishdi bular. Ha, ja. Yo'q, hozir tushib ketaman borib. Kuchini ko'paytirib beruvchi mevadan yeymiz. O'ldi. Shunaqa qilib zombilarni kamaytirib boramiz. Ha, ichkariga kirib oldim. Bitta qo'ydi, qandaydir narsa. Bu tayyor, bu qanday narsa bo'ldi? Bu eshikni qanday ochaman endi men? Mayli. Mana shu narsa ochsa kerak. Nimaga qo'yaman? Bu ochdi. Qarang tepaga. Bu qanday xona bo'ldi? Bu ham mana shunaqa. Voy, bu safar kamonchilar. Balki bitta. Sheriklari bir-birini ketishyapti. Qaraganda yo'q, obunachilar. Mayli, qanisan? Sanmi? Ha, o'sha to'qing baland sanmi? Ha, sanmi? Ha, hammani yoraman. Bitta. Kelasan-ku baribir. Voy, endi uni qanday olaman men? Mana shunday qilib bitta sakrasam oldimmi? Yoki yana balandroq sakrash kerak ekan. Mayli, obunachilar, mana shu blokni sindiramiz. Ungacha sizlarga 1 minut. Obunachilar, 1 soat deganda sindi bu. Mayli, shuncha janglar. Manimcha bu yerda qutqarishimiz kerak. Yo'q. Assalomu alaykum, mer. Ha, nima deysan, Uzcraft? Sizni asirga olishdimi? Yo'q, sen nima meni qutqargan keldingmi? Ana ahmoq qishloqlar meni qutqargan kelish kerak edi. Hamma narsani qishloqlarga tayyorladik. deb iflos. Demak, sen kelasan. Manga tayyorlagansiz deb o'ylabman hududni. Yo'q, men ana ahmoq qishloqlarga tayyorladim. Sen o'zi yetasan, kambag'al bo'lib yo'qibsan-u. Padaringga la'nat, shuncha qilganimni qo'lingga tiqding. Iflos. Nega tiqdim? Sabab ana bol qishloqlar огород ga qarashni ham chekchyapsan. Sen yaxshi qarolasan faqat. O'shanga u ahmoq qishloqlar meni qutqarsin deb o'zimni qamamay qo'ygandim. Endi mendan ozod qiluvda o'zing jarlikdan tasha. Xo'p. Mana Jalonbek ozodsiz jarlikdan tasha o'zingni, men shu yerdaman. Xo'p, obunachilar, bu meni so'nggi kunim. 1, 2, 3. Hamma.